Biza mensimaymiz, vitamin D ko'p narsalarga ta'sir qiladi. Birinchi o'rinda vitamin D onkologiyani oldini olish maqsadida, profilaktika hisobiga. Oldin, mana, burungi zamonda odamlar soat 11da обед dan keyin 4da ko'chada yurardi, quyoshdan olishga harakat qilardi tabiiy. Hozir kimni ko'ramiz 11da, soat 4da ko'chada yurganini? O'zbekistonda vitamin Dni tekshirganimizda 30 chiqsa, xursand bo'lib ketamiz, shunaqa odam bormi deb. U darajaga yetishimiz uchun yillab biza vitamin Dni qabul qilib yurishimiz kerak. Bu vitamin D gormonal sistemamizga ijobiy ta'sir qilib beradi, begona онкогенный hujayralarni paydo bo'lishini sekinlashtiradi va immun sistemamizga ta'sir qiladi. Ana o'shani hisobiga onkologiyani oldini olish maqsadidagi preparatlarni gruppasiga kiradi vitamin D. Kerak bizaga shu. Endi qanchalik darajada kamaygani hisobiga ko'plar keladi, капля yozib berdi. Endi u vitamin Dlarni ham har xili bo'ladi, tabletka ko'rinishida, yog'da eriydigan, suvda eriydigan, mana shunaqa. Agarda bu suyuq beradigan bo'lsa, aytadi, nima ichyapman deydi, Akva D3 ichyapman deydi. Qishda ham Akva D3 ichib yurgan bo'ladi. U mumkin emas, yozda beriladi. И qanchalik darajada, masalan, kamligiga qarab biza doza tanlaymiz. Kimdir keladi 5, 7, 15, mana shunaqalarga ударный dozada ukollari bor. Bir marta 6 oyda ukol olib tur, qolganiga ana shu ko'tarilgan vitamin Dni ushlab turish uchun дозировка qilib beramiz. Kerak, vitamin E kerak. O'shaning uchun endometriozda birinchi o'rinda man vitamin Dni tekshiraman, qanchalik darajada kam, o'shanga qarab buni ham qo'shib ketish.